They told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. Cause everybody wanted to... Jamoasi bilan birgalikda Buxoro shahriga tashrif buyurdik. Siz, aynan siz hozir ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Sababi, hozir biz birgalikda Buxoroda sayohat qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalini qadrli muxlislari. Bugun biz Buxoro shahridamiz, Buxorodagi yurtdoshlarimizdan intervyu olamiz. Ketdik. Osh. Bu. Assalomu alaykum. Sizga savolimiz bor. Siz Buxoro shahrida yashaysizmi yoki shu yerning mehmonimisiz? Ya, sizlar Zo'r TV'dan intervyu olishga keldinglarmi? Ha? Men Zo'r TV'da chiqamanmi? Voy, unaqada tez sochimni to'g'rilab keling, hozir. Mayli. Keldi. Yo'q. Ana, bo'ldi. Juda yaxshi. Sizga savolimiz bor. Siz Buxoro shahri mehmonimisiz? Bilasizmi? Voy, sal tuzuroq kiyim olsam bo'lar ekan-a. Hozir, bir daqiqa, kiyim keling. O'chir. Boshla. Ana, bo'ldi. Juda yaxshi. Siz go'zalsiz. Endi sizga savolimiz bor. Siz Buxoro shahri mehmonimisiz? Sizga nima desam ekan? Voy, taqinchoqlarim taqmamanku. Chiroyli ko'rinishim kerak-da. Hozir. O'chir. Ana, bo'ldi. Juda yaxshi. Endi savolimizga javob bering. Siz Buxoro shahri mehmonimisiz? Ha. Rahmat. O'chir kamerani, yuragim siqilib ketdi. Voy, shuncha kiyinganim nima bo'ladi endi? Ay.
Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Kitob o'qiyapsanmi? Ha. Kitob o'qish yaxshi. Ha. Lekin uni o'ngini o'qisang, undan ham yaxshi bo'ladi. Mana bu orqasidagi telefon esa senga keragi yo'q. Kitob o'qishingda omad. O'zim kitobxona o'g'lim. Ning guli tobuldi jahon mulkida paydo ey shuxi parizot. Balala bam bam bam. Hormang. Ha bu maqomni katta likopchida aytishardi. Nega siz kichkina likopchida aytyapsiz? Katta likopchida aytish uchun kattakon og'iz bo'lish kerakda. Balala bam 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 bam. Ning guli tobuldi jahon mulkida paydo ey shuxi parizot. Lam balalam balum bula umbul umbula umbul lam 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 lam. Aka, nuqul menga kichkinasini berib, o'zingizga kattasini olasiz, ha? Agar meni o'rnimda bo'lganingda, sen nima qilgan bo'larding? Sizga kattasini berib, o'zimga kichkinasini olardim. Men nima qildim? Tezroq yur, bo'lmasam bolalardan qolib ketamiz. Dovud! Oğlum! Dovud, bo'la qol! Oyin chaqiryapti! Xo'p, xo'p! Bo'la qol, oyin chaqiryapti deyapman! Hozir, dada, boryapman! Bo'la qol! Boryapman! Dadasi? Nima qilyapsiz? Dovud bormadimi? Yo'q. Hozir chaqiraman. Dovud. Ha? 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 Qani? Ha? Ha? Ana. Ha? Ana. Aylanishga yana kech qolamiz. Bo'la qotis. Bugun meni shunday bo'yandirdingki, ko'rgan odam xushdan ketib qolsin. Xushdan ketib qolsin?
bajaramiz. Axir men bo'yantirish bo'yicha jahon chempionimanku. Hozir. Ay, nima bo'ldi? Meni ko'rib qo'rqib ketdimi? Ha? O'zing aytding-ku, meni ko'rganda hushdan ketadigan darajada chiroyli qilib qo'ygin deb. Sen go'zalsan. Xohlasang, oynada o'zingni ko'r. Bo'yanishni ahvoli shunday bo'ladi. Dadam, bo'yanmagin deb aytganlar. Keng safar bo'yanmaydigan bo'lding. Aylanishga esa o'zim boraman. Qani, olinglar. Hammaga yoqimli ishtaha. Bismillahirrahmanirrahim. Ey dada! Ha? O'g'lim, ovqatlanayotgan payti jim o'tirib ovqatlanadi. Qani ovqatingiz? Lekin O'g'lim, ovqatlanayotgan vaqti gaplashmasdan ovqatlaniladi. Tushundingizmi? Dada! Ovqat vaqti gapirilmaydi. Tushunarlimi? Mayli, o'zingiz bilasiz, yoqimli ishtaha. Rahmat. Hoy, hech narsa yo'q. Nazda qilib quyosh topasan. Senga nima? Oğlum. Aytgancha hozir nima demoqchi eding? Tayyorgarlik ko'rish kerak. O'tib ketdi dada. Men dam olyapman. Yangi yiling. Xafa bo'ldilarmi? Mayli, ayta qol. Hozir nima demoqchi eding? Eshak. Boyaki ovqatingizga pashsha tushib ketgandi. Shuni aytmoqchi edim. Nima? Qo'shimiz kerak. Pashsha. Nega shuni vaqtliroq aytmading? Yangi yilda menga kerak. O'zingiz ham gapirishga ruxsat bermadingiz-ku? Menga hali ham sovuq. Qani, pashsha yedimmi? Ay, eshak. Necha marta ichdim. Bo'ldi dada, hazm bo'lib ketdi. Mayli, yo'qolaman. Keyin ogohlantirmabsan. Samma, men 3 oydan beri sport to'garagiga qatnashyapman. Yo'g'i? Ha, shu 3 oy ichida 2 karra tuman, 3 karra shahar chempioni bo'lishga ham ulgurdim. Yo'g'i? Zo'ru! Endi meni kuchli chempion do'stim bor. To'g'ri-ku, lekin, pekin yo'q. Sen zo'rsan, sen chempionsan do'stim. Qani ketdik? Ketdik. Maktab bezorlarimi? Agar hozir qochib qolmasak, dabdalamiz chiqadi. Qochdi. Ey, to'xta. Axir sendek chempion do'stim bor-ku. Sen 3 oydan beri sport to'garagiga qatnashgansan, to'g'rimi? To'g'ri-ku, lekin kamtarlik qilma do'stim. Hozir. And I know. Mamma! Ha, sen anavi yoningda turgan ikkita qiyonchalar bilan qo'shib seni do'stim. Dabdalangni chiqaradi, tushundingmi? Nima? Voy, churva qalan tili chiqib qoptimi? Yur. Zo'ring kim? Mana, qarshingizda turibdi. Yo'q, sizlar noto'g'ri so'zlayapsizlar. Kamtarlik qilma. Endi biz churva qalarmiz. Sizlar churva qalarsizlar, tushundilaringmi? Do'stim, o'g'rilarni. Voy. Nega urmading ularni?
Axır sen iki kere tuman çempiyonman, üç kere şahar çempiyonman degendin ku. Çempiyonman degendim, lekin boksçiman degenim yok ku. Olmasa kay spor tügerek ya katlaşardı. Şaşkege borardım, şaşkege. Ne man? Şunu vahlıra aitkenin de kelte yemegen bolardik. O zine mahtemegenin de kelte yemegen bolardik. Ye sporçı. Ye koğuncu. Bari. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Ha o'g'lim, o'qishga ketyapsanmi? Ha? Men senga kecha ham aytdim-a. Agar bugun maktabingdan bitta bo'lsa ham 5 baho olib kelmasang, men seni, sen esa meni tanimaysan. Tushunarlimi? Xayr dada. Yaxshi borib kelsinlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha o'g'lim, nechta 5 oldingiz? Kechirasiz, men sizni tanimayman. Yes, yutdim. Chanqab ketdim, suv ichib kelaman. Men uchun ham ichib kel. Mana. Ichib keldim. Men uchun ham ichib keldingmi? Ha? O'zim uchun jumrakdan, sen uchun ariqdan ichdim. Ha qizim. Voy. Yaxshi o'tiribsanmi? Bilasanmi? Mana yangi yil ham kirib keldi, to'g'rimi? Biz eski yildagi o'zimizga kerakmas bo'lgan odatlarimizni tashlamoqchimiz. Misol uchun, oying ortiqcha ovqat yeyishni tashlamoqchi. Men esa kechqurun xurrak otishni tashlamoqchiman. Sen nimani tashlamoqchisan? Men o'qishni tashlamoqchiman. Nima? Undan ko'ra telefon o'ynashni tashla. Tushunarlimi? Qachonki baholaringni to'g'rilasang, telefonni o'shanda olasan. Yangi yiling muborak bo'lsin. Voy, dada! Nag'iz meshmo? Nag'iz? Qara, 2 kun sayohatimiz ichida buxorochani o'rganib olibmiz. Ha, to'g'ri. Shu fursatdan foydalanib, go'zal, mehmondo'st Buxoro shahriga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sizlar